Ishonsang, ko'nglimda gullar unmoqda. Senga kerakligim his qildim bugun. Shu qadar bag'ri keng bo'larmi inson? Baxtliman yonimda borliging uchun. Menga mehr bilan qaraganim sen. Ko'nglimni baxtlarga o'raganim sen. Tunu kun Xudodan so'raganim sen. Baxtliman yonimda borliging uchun. Sinovlar kelganda kechmagansan voz, barcha kam ko'stimga qilmay e'tiroz. Ichimda tinmayin so'zlar bir ovoz. Baxtliman yonimda borliging uchun. Sevmoq ibodatdir, sevilmoq hikmat. Taqdir hadya etgan eng go'zal qismat. Seni menga bergan zotga ming rahmat. Baxtliman yonimda borliging uchun.